sentyabr oyi boshidan beri paxta terishda qatnashib kelgan igor yachkevskiy o'n yettinchi sentyabr kuni dalada olamdan o'tganini oqqo'rg'on tuman sud tibbiy ekspertizasi xodimlari tasdiqladi u infarktdan o'lgan tibbiy ekspertiza qilindi u avvaldan yurak xastaligi bilan og'rir ekan dedi o'zini tanishtirmagan tibbiy xodim ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda ellik besh yoshli igor yachkevskiy o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasida chilangar santexnik bo'lib ishlagan yurak xastaligi bilan og'rigan achk nima sababdan paxta terimiga jalb qilingani sababini o'rganish uchun o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining toshkentdagi idorasiga murojaat qildik biroq tashkilotdan ma'lumot ololmadik oqqo'rg'on tuman hokimligining ismini oshkor qilmayotganimiz xodimiga ko'ra o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasidan kelgan hasharchilarga kuniga ellik kilogramdan paxta terish normasi yuklatilgan yuragi xasta odam uchun har kuni ellik kilo paxta terish qanchalik azobligini tasavvur qilish qiyin emas o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi toshkent viloyatiga jo'natilgan hasharchilarning paxta shtabi mas'ullari anvar ahmedov va hakimjon murodov ham ozodlik savollariga javob berishdan bosh tortishdi hozirda oqqo'rg'on tuman prokuraturasi xodimlari igor ask o'limi yuzasidan surishtiruv ishlarini olib boryapti prokuraturadan olingan ma'lumotga ko'ra mazkur voqea bo'yicha hali jinoiy ish ochilmagan igor yachkenskiy joriy yildagi paxta kompaniyasi qurbonlarining uchinchisidir o'n oltinchi sentyabr kuni qoraqalpog'istonning to'rtko'l tumani miskin qishlog'i hududida mahalliy kollej talabalari masharof siddiqov va doston amitov poyezd tagida qolib halok bo'ldi tergov natijasida aniqlanishicha o'n yetti yoshli hasharchi talabalar paxtadan qochib poyezdda uyiga ketmoqchi bo'lgan paytda nobud bo'lgan shuningdek o'n beshinchi sentyabr kuni farg'ona viloyati quva tumanida hasharchilarni olib ketayotgan avtobus halokatga uchrashi oqibatida olti kishi turli darajada jarohat olib tuman kasalxonasiga yotqizilgandi